Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Qo'zi ishqibozlari, qo'chqor ishqibozlari. Hozir biz Namanganga, ya'ni Saroy qishlog'iga yetib keldik. O'sha optimchilar mahallasiga desak ham bo'laradi. Qo'zi qo'chqorlarni juda ham chiroyli, sifatlar udarlari kelgan ekan. Ularni narxi nechi pul? Dastakasi qanaqa? Kilolari nechi kilo? Bo'ylarini hammasini o'lchab, sizlarga bir barakasini qilishga harakat qilamiz. Kanalimizda mehmon bo'lsalaringiz, obuna bo'lishni unutmaysizlar, like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlab bersangiz degan umiddamiz. Bo'lmasam Ma'rifjon akamdan ma'lumotlarni bir qator olishni boshladik. Ma'rifjon aka, xormay aka. Ha, tuzimsiz aka. Charchab qolmayapsizmi? Xudoga shukr. Simjunlardan olib kelibsiz aka, simjunlardan juda ham go'zallaridan. Mu qarang, yaltirasin aka bularni. Tonlarini qaranglar, tonlarini. Juda ham go'zal. Endi Ma'rifjon aka, qayerdan keldi bu qo'zilarimiz? Bular Qirg'izistondan o'tdi. Qirg'izistondan. Tojikistonni qo'zi qo'chqorlari Qirg'iziston orqali o'tib kelyapti. Ha. Demak, tojik Qirg'izistonlik ekanmiz, o'ziga olib boqqan ekan buni. Ha. O'sha Qirg'izistondan o'tgan. Asli tagi Tojikistonniki. Necha oylik bular? Bular 11, 12 oylik. 11, 12 oylik. Demak, buni ichida bitta, ikkita tish buzganlari ham bor. Bor, bor, bor. Buni bir tosh tarozini, tarozini ko'rib bir o'lchasak bo'ladimi? Yo'q, tarozini hozir buzilib qolibdi tarozi. Aha. Imkoniyati bo'lmadi. Eng pasti 50 kilo. Eng kichkinasi. Ha, 50 kilo ziyod kichkinasi ham. 50 kilodan pasti yo'q. Yo'q. 50 kilodan pasti yo'q. Kattalari 67, 65, 60 dan ziyod kattalari. 60 dan ziyod eng kattasi ham. Ha, 65 shunaqa. Yebichlari qanaqa ekan? Yebichlari zo'r ekan. Mana obunachilarimiz olamiz deydigan bo'lsa, o'sha tosh tarosini kelib o'lchab yoki videolar tashlaydi, to'g'rimi? Ha, hamma narsasi. Xudo xolasa bizdan olib baraka topishyapti. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Bunaqangi aka, sara qo'zilar o'zi kamdan-kam keladi. Kam keladi. O'pshi soni nechta aka? 28 ta. 28 dona. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Xo'p. 11 oylik, 12 oylik qo'zilar deyaptilar. Eng kichkinasi 50 kilo keladi deyaptilar. 50 kilodan past kelsa bepulga beramiz. Ha, 50 kilodan pasti yo'q. 50 kilodan past kelsa bepulga beriladi deyaptilar. Endi o'pchi akani buni barakasini qiladigan bo'lsak-da, asli 29 tasini o'pchi hammasi bir joyga ketadigan bo'lsa, bitta akamiz olib o'zim yemlaganini tashayman, buni ichida urug'liqqa boqadiganlari bor ekan desa, necha pullan berasiz? Buni optimga hammasini oladiganga 2 million 500 mingdan beramiz. 2 million 500 ming so'mdan. Ana bo'lmasam do'stlar, ichidagi unaqa kattalari ham ketaveradi. Ko'rdingmi bunaqa kattalar, mana ular. Endi bitta buni ichidan eng kichkinasini ushlab ko'rsataylik aka. Adashmasam eng kichkinasi mashin bilan orqadagi bo'lsa kerak. Kashta. O'sha nakasini ilta bor. O'sha endi mana. Bo'yini bitta o'lchab ko'rsataylik aka, bo'ladimi? Bo'ylarini ham ko'rsatib qo'yaylik. Mana. Qo'yildi, o'lchalinyapti. 76, 75 shunday. 76, 75. Bizimiz ham singan ekan. Ha, sinoqda bag'ini mana nima qilib qo'yganmizda. Yo. Qanday o'lchaymiz uni? Yo, o'zi 2 dan baland, mana o'zi 276 chiqyapti. 10, 20, 30 bo'lib ketganda. Ha, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. 70 chiqyapti. 80. Pastdagi 80 ga borib qolyapti. Mana hozir 80 bo'lib qolar ekan. Borsa 80 bo'lib qolar ekan. Eng kichkinasida bu. Eng kichkinasi mana. Eng kichkinasi 80 ga yaqin. Demak, uni kattalari undan ham katta ziyod keladi. Mashina o'sha bitta tishini ochib ko'rsatsa bo'ladimi? Bismillahirrohmanirrohim. Qo'zi hali jonavor. U oldi to'shini. Shu. U oldi to'shini qarang do'stlar, bo'yni uzunligini qaranglar. Mana bo'yni. Bir qarichdan uzun bo'yni. Quloqlari ham shapaloqdek. Qulog'i butun. Hammasini qulog'i butunmi? Yo'q, eni bori ham bor. Ha, orada bitta ikkita eni bori bor ekan. Ha, bir 70% ani butun. Ha, sariq so'raganlarga sariqlardan ham bor ekan. Endi aka, 2,5 million so'm optim bo'lib aytyapsiz-a? Optim 2,5 dan. 100 kelib, maytga qo'lni qattiq qisib, bering desa sal o'tadigan xolasi bormi? 2,5 dan qilib beramiz. Qo'zlarning sifatini ko'ryapsiz-ku, yaxshi, xudo xolasa. Ogoh-odam baraka topadi. Ilohim, baraka topsin avvalo. Olib baraka topib kelishyapti. Qo'y so'rashyapti. Sotganga ham baraka bersin. Mana shu ekan.
Ben o kitçe gendim. Ha, yani ben korası kitçe gendim ben şöyle. Tişimizi koyu gendim. Hani... Bu şişeye mi şu kuzun arkada ket orada? Ha, keter hemen. Şu an kuzun arkada ket orada. İki üç de şişe gibi orada. İndiki... Hemen hem optima gelen imkaniyatı yetmiyordu. Doğanaya gelişirken bu sürekli maçlarda içinden uzayız kur doğana en küçükin aslan sarılabilirsiniz. Ne çıplan veririz? En küçükin aslan. Bana maçıya mı en küçükin aslan bittası? Bana aşağı. 23'den veririz. 2300'den. 2300'den veririz. Uyum 50 kilodan pes kemiydi. Yok uyum 50 kilodan pes mi? 50 kilodan pes kemiydi. Kiloya koyup verin, kiloya gelişen mi izlese kiloya koyup verirsin de tursuz gelişen mi? Ya kelishaveramiz qaysi tomoniga? Udobno tomonini dehqon baraka topsin da. Evet, avvalo o'sha baladiz. Aka shu gapingizga qoyil qoldim. Avvalo olgan odam baraka topsa, keyin safar yana foydalanib yanasiga keladi. Boshqa kimga boradi? Foyda topgan odamga boradi. Nech pullar qo'yib beramiz taroziga aka buni? Taroziga qo'yib beraveramiz. 50 mingdan qo'yib beramiz. Taroziga 50 mingdan. Urug'likka deganlarga bor, 5 tutta zo'rlari bor. Nasini qaranglar mana. Yoppa dumba, ol to'shlarni qaranglar, qaranglar simjunlarini. Qaranglar. Sin och ko'rsatib qo'ying birovlar. Sin och qo'yinda. Qo'zi hali. Qo'zi. 2 million 300 ming simdan eng kichkinasidan 4 dona o'zlari tanlab beradilar. Optim hammasi bir joyga ketadigan bo'lsa, 2 million 500 ming simdan deyapti. Endi xudo xolasa, ko'ryapsizlar, qo'zlarning holatini, sifatini, asosiysi yeb-ichib tursa, qo'y semiradi, o'zgaradi. Shu. Bir hafta garantiyasi bor, a? Bir hafta yeb-ichishga garantiya, sog'lik salomatlik. Oyoq qo'lini sindirishmasa, joniga garantiya yo'q. Joniga garantiya hech kim bermaydi. O'zimizga garantiyamiz. Qo'yga qatta veramiz. Yeb ichishga garantiya bor. Ha, yeb ichishga garantiya bir hafta. Kasallik sog'liqlariga javob beramiz. Ha, javob beramiz. Qanjon hisob bo'lsin. Endi manzilni eslatib qo'yadigan bo'lsak, Namangan viloyati Saroy qishlog'ida biz. Saroy qishlog'i, ya'ni optimchilar mahallasi degan deb nomlaganmiz, chunki batta hamma akamiz optim olib keladi. Shunaqangi uzar qo'zlar, lekin kamdan-kam keladi. Adashmasam narxini ham yaxshi qo'ydilar degan umiddaman. Yana o'zlaringiz kelib, qo'lni qattiq qisadigan bo'lsalaringiz, yana yo'lida qilib o'tib beraman deyaptilar. Soliqlarimiz ham bor deyaptingiz-a? Ha, 3 ta bo'g'oz. 3 dona bo'g'oz. Voy janovar. Uch bo'g'ozdan olib chiqib kelishsa aka bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'lmasam bularni qamaylikda, ularni olib chiqaylik. Qam boringlar aka. Yo'ndan aka haydab turamiz buni. Nega qo'yam haydab turaveraman? Bo'ldi, haydab turaveraman. Bitta odam olib chiqsa biz buni haydab turamiz. Mana shu qo'zini ham ushlagin. Shu qo'zini. Narasini. Tashlandi. Juda chiroyli qo'zi ekan. Men o'zimga ham yoqdi. Zo'r qo'zi ekan shu qo'zi ham. Qaranglar, dumbadan tulagan. To'shlarini ham ko'ring. Ha, bu to'shini ko'raylik-chi. O'z juni to'kilib bo'libdi-da pashti. Simjun bo'lgan. Qoy. Qaranglar, tumshuqlari. Kobra tumshuq deb qo'yamiz. Unda qarang, kobra tumshuq. Tumshuq. Apchiq. Qoy. Barchaga nasib qilsin do'stlar, shunaqangi qo'zi-qo'chqonlar boqish, yetiltirib, bozorga olib chiqsangiz ham sifat chiroyli bo'lib tursa, o'zingiz ham mazza qilib olasizda, bor-ku. Ko'z tegmasinglar. Hozir bo'g'oz so'raganlarga 3 dona bo'g'ozlari bor ekan, bo'g'ozlari ham Farhodjon sifatlari juda ham go'zal, juda ham udar dedilar. Adashmasam, qo'ylarimiz chiqdi. Ashu uchovmi? Ashu uchov. Vat jonavar juda go'zal ekan bular. Uchovni yurishini qaranglar buni. Vistavkaga olib borsa bo'ladi-ku buni yurishiga. Ko'rsatmasin. Qani? Quloqlarini qaranglar, dikkaytirib olganini. Ano masalan. Bular nechta tish? Ikkitasi 6 tish, ikkisi sariq. 6 tish, ya'ni 3-chi qoringa bo'g'oz. 3-chi qoringa. Bittasi. Bu ikkinchisiga 4 tish bo'ldi. 4 tish, 2-chi qoringa tishlarni ochib ko'rsatib qo'yaylik. Shuni ko'rsat shuni. Qara, sariq so'raganlarga sariq mana. Shuni qo'yvoring, biroq uchovini ko'rib boramiz seni. 6 ta. 5 ta ekanmi? Endi o'tyapti ekan-da, hali o'tgan yo'q ekan. Endi o'tyapti ekan. Bu 4 ta. 4 tish. Bunisini ham shu.
Hani bu sözü çin kurmak, çin atmak. Bu rasmanın altı tabi. Altı da. Dişleri hala barakken babi, bala alıp baksa benim ala buladı. Çünkü üçüncü karnım bundan hazır. Yani işte tut da bala alışağıdan. Heee, o da alası. Bunlar boğaz mı? Boğaz bunlar. Bunlar boğaz. Neçə ayda tokadı bunlar? Üç ayda tokadı da. Üç ayda həməsi tokub oladı. Heee, üç ayda. Üç ayda tokadı. Tokumasa, garantiyası var, bir de kozu koşu veririz. Eğer tokum edigen bosa, tokum edigen bosa, kozu veririz. Kozu koşu verirlerdi. Lekin anaqa şikas yetkizib qo'yib, qo'yga anaqa qilinadigan bo'lsa, qo'shib berilmasa kerak, shikas qo'shnasarini aytib qo'yish kerak, chunki ertaga qo'chqorchicha qo'shib bo'lsa, qo'chqor usib qo'yishi mumkin, tarixli vaziyat bo'lishi mumkin. Addan o'zlarini boqib, uchini boqilsa, qo'shib beriladi. Chunki ertaga o'rtalaringdan intarjimingni ham bo'lmaydi. Bular necha pulga kelishamiz? Bularda aka 27 dan kami bor. 2 million 700 mingdan kami bor. 2 million 700 mingdan kami bor. 2 milyon 700 milyon isimden, 3-10 ay. Kançaya biraz, buluşun ayetten ki. Buladı gene mi? Ha. 7,5 milyon biremiz. 7,5 milyon ya. 3 milyon. 2 milyon 500 milyon isimden. Demek ki aşk kozular falan optuma yani kozular kete uğrarken. Kete uğradı, içi de kete uğradı optuma. Anı olmaz abi. Bana zorlarını sonra gelirler ya bana zorlarını. İlahiyem barçaya nasıl kusun şuna kanka. Udarlarını bakış. Yapıyor. Qo'chqor yaxshi qo'chqor qo'shilgan ekanmi? So'raldimi? Ha, ha, yaxshi qo'chqor Tojikistonniki qo'shilgan. Yo'q, yo'q. Xudo xolasa Tojikistonning qo'chqori qo'shilgan ekan deyaptilar. Lekin bu qo'ylarimiz Qirg'izistondan o'tgan. O'sha Qirg'iz akamiz olib boqqan ekanlar. Manzilni eslatamiz do'stlar, yana o'sha Namangan viloyatida Saroy qishlog'ida biz Marfuzon akamning xonadonlarida bo'ldik. Qo'zlarini, hattoki bo'g'ozlarini ham sizlarga narx-navosini yoritishga harakat qildik. Videomuzda hata kamçıları bugün bulsa sizlerden uzun sorup kalanız. Keyinli videolarımızda görüşüp kalın. Sağ olun.